Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Va nihoyat javob yoki da shokerni 3-chi soni. Aynan mana shu sonda kim finalga chiqishi aniq bo'ladi. Bundan oldingi 1-chi sonimizda Husniddin, 2-chi sonda Kunduzi. Seriozmi? Assalomu alaykum. Va mana bugun endi oxirgisi aniq bo'ladi. Final bo'lsa juda ham qiziq bo'ladi. Hozir endi masalani ishtirokchilar bilan birma-bir tanishtirib o'taman. Birinchi ishtirokchi, Vayalar qiroli. Kulishlari o'zgacha bo'lgan inson Nizamo S. Samandar Nizamo. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qalay? Qirg'iy. Qirg'iymi? Qirg'iy, ha, davay. To'kurmasanglar bo'ldi. Ikkinchisi Vayner. Muzikant. TikToker. Nadan so'kaylar. Captivasi bor bola. Stand-upper. Stand-upper, ha. Ana, ana. Shohruz CV. Rahmat, rahmat. Ekran orqasida qiyyoti bilaman sezon. Montajda qo'yib yuboramiz. Montajda baqir. Faqat uydagilar baqiryapti. Uydagilar. Chiqdi bolam YouTube'ga. Chiqdi. Maksimum kansilda qo'yasizlar baqirib. Xudo xohlasa 1 minut. Va 3-chi ishtirokchi. Akkaunti blok bo'lib ketsa ham ijod tashlamaydigan. Pravasi lishon bo'lib ketsa ham ijod tashlamaydigan. Butun maktab digilani lyubimchiki. Tez kunda xudo xolasa maktabning 350-chi qismini oladigan Azimchik Vaynos. Assalomu alaykum. Maylimi gapirasiz? Assalomu alaykum. Sim dostoynim i porядочным пацанам. Nusa taylarni o'tirdi mana shu gapga. Xullas, obshi hamma. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Готовы. Сразу birinchi savolga o'tamiz. Eng yaxshi sarmoya bu inson kapitaliga yo'naltirilgan sarmoya. Shu boisdan ham umumiy o'rta ta'limning milliy manga ichdi. Boramiz, hamma yig'ladi, boramiz og'ani. Nega ishonyapsan? U faqat bitta san kelyapsan. Hamma bor, hamma bor. O'z ritmingni tanla va Coca-Cola bilan birga bo'l. Futbolni oralarda Nizamundan tashqari hamma tushunadi, to'g'rimi? Albatta. Da. Birinchi savol futbol haqida. Xo'p. Futbol tarixidagi eng katta hisob. Voy, o'zingiz to'g'ri deb oldingiz. Shunaqa fakt, shunaqa statistika bor. Futbol tarixidagi eng katta hisob. Xo'p. Birinchi variant 72-0. Ikkinchi variant 149-0. Uchinchi variant 122-0. Vaqtlar ketdi o'ylashga. Qancha vaqt? O'ylaveringlar, o'zim aytaman. Nima deb o'ylaysiz? 122-0. 122-0 midi? Takrorlayman variantlarni. Ha, bitta. Birinchi variant 72-0. Ikkinchi variant 149-0. Uchinchi variant 122-0. Hammasi 0 ko'ray nima gurlarni. 3 2 1 javob ber. 2 3 2 2 3 2 2. Demak, sizlar ikkalar o'ylayapsizlarki, 149-0 bo'lgan shunaqa shot. O'zi bir deb otdingiz. O'zgartirsam bo'ladimi? Yo'q. Uje yo'q. Unda do'stlar, kim noto'g'ri javob berganini hozirgi soniyalarda bilib olamiz. Ketdi.
Ana, ana. Lava bogu. O'tiring boja. Ha, o'laysiz. Ha, besh olib qo'ying jigarim. Ana. Futbolga xush kelibsiz. Bizlar futbolni ichidan kirib, tashqaridan chiqib ketgan bolalar bo'lsak. Gimnastikada savollar bo'lsa, yoki shunga beraverasiz. Ha, ha, ha. Ana, ana. Xullas, do'stlar. 2002-yil 31-oktyabrda Madagaskarda Adema jamoasi Stad Olimpik jamoasini 149-0 ga yutgan. Bu realni shunaqa fakti bor. Deyarli har 36 sekundda gol bo'lgan va ular hattoki o'zini darvozasiga gol qilgan. Buni sababi murabbiylarga bo'lgan, o'sha yerdagi sudyalarga bo'lgan protest sifatida bo'lgan. Shunaqa. Demak, bizda hozir Azimchikda 1, Shohruzda 1, Samandarda bo'lsa 0. Xudo xolasa oxirigacha 0 bo'ladi. Bitta qoidani eslatib o'taman. Kim birinchi bo'lib 5 ta ochko yig'adigan bo'lsa, ya'ni 5 ta savolga to'g'ri javob beradigan bo'lsa, o'sha inson keyingi turga o'tadi. Keyingi tur bo'lsa bizda final. Ikkinchi savolga tayyormisizlar? Da. Aniqmi? Agar futboldan bo'lsa, albatta. Albatta. Afsus, ikkinchi savol futboldan emas. Baraka topinglar. Yaxshi qilibsizlar, yaxshi. Shohruz o'rtacha necha soat uxlaysiz kuniga? 12 soat, 11 soat. Sizchi sama? 7 soat, 8 soat. Vay otdi. Ya, siro. Men aldam og'ayni. Soat 9 da turishim kerak, zal 11 da boshlanadi. Men ushlab qo'ya qolasan. Yo'q. Azim aka, necha soat uxlaysiz kuniga? To'g'ri aytaman, 10, 12 soat. Xo'p, bizda keyingi savol uxlash bo'yicha. To'g'risi ham roziman o'zi bo'ldi. Dunyodagi eng ko'p uxlash bo'yicha rekord. Birinchi variant. 11 kun va 2,5 soat. Ikkinchi variant. 12 kun va 6,5 soat. Uchinchi variant. 13 kun va 9 soat. Vaqtingiz ketdi o'ylashga. Например, men bitta uxlayman-ku. 12 soat uxlayman-da. O'shanda, например, 1 kun uxlamagan bo'lsam, 1 kun yoki da 23 soat, 22 soat. 12 soat uxlayman deysanmi? Ha, agar uxla 11 kun savol deb bitta. U odam komada bo'lganmi shunda? Yo'q. U uxlashlik emas, uxlamaslik bo'yicha rekord. Dunyodagi eng ko'p uxlash bo'yicha rekord. И давайте все вместе. А, uxlamaslik bo'yicha, to'g'rimi? Ha. Uxlamaslik bo'yicha. Bitta boshidan bitta. Dunyodagi eng ko'p uxlamaslik bo'yicha rekord. Birinchi variant 11 kun va 2,5 soat. Ikkinchi variant 12 kun va 6,5 soat. Uchinchi variant 13 kun va 9 soat. Javoblarni berasizlar. Ha, bo'lgani bo'ldi. Ko'rsin. 2 3 hamma javobni ko'rsin. 1. Yes, of course. Yana bitta turibdi, mayli, qo'ymaysizlar. Siz 2 ni tanladingiz, Nizamon. Shohruz 2 ni tanladingiz, Azim aka 1 ni tanladi. O'ylashinglar bo'yicha, Saman, sizda 0 la hali. Da. 12 kuni 6,5 soat uxlashi mumkinmi odam? Ha? Uxlamasligi mumkin. Ya, mumkin bo'ldi. Bunda biz hozir kimni to'kurishidan, kim to'g'ri yoki noto'g'ri javob berganini bilib olamiz. Yana mana, yana men ko'p qarab o'tyapti. Pobeda. Deshasa. Yaxshimisan? Mana o'sha onangni emvalger sotmanga kerakmi deb aytinglar. Temirlik. Efo. 300 dollarmi, 400 dollarmi? Значит, hisob bo'yicha Azim akada 2, Shohruzda 1, Samandarda 0. Ahvol savol nechta o'zi? Savol yetarlicha. 5 ta ball yig'ilguncha o'yin davom etadi. Voy. Yaxshi, yaxshi. Boshlanishi juda ham a'lo. Unda bizda keyingi savol. Do'stlar, endi menda sizlar uchun savol bor. Diqqat, savol. 100% ni 2 ga bo'ladigan bo'lsa, nechi foiz bo'ladi? Birinchi variant 70%, ikkinchi variant 30%, uchinchi variant 50%. O'ylash uchun vaqtingiz ketdi. To'g'ri variant uchinchi, ya'ni 50%. Gap 50% haqida ketar ekan, menda sizlar uchun ajoyib yangilik bor.
Endilikda Street 77 ning barcha filiallarida hamma hajmdagi pizzalarga 50% chegirma amal qilyapti. Rahmat. Biz hozir do'stimiz bilan o'zimizga katta pepperoniga buyurtma berdik. Bu yerda 8 ta kusok o'zi narxi 90 ming so'm edi, chegirma datiga 45 ming so'm. Seriozna, atiga 45 ming so'm. Bunaqa narx shaharda hech qatta yo'q. Bu aksiya faqatgina filiallarda amal qiladi. Aytgancha Samarqanddagi va Andijondagi filiallarda ham yo'kida o'zingiz bilan kelib, buyurtma berib olib ketishingiz ham mumkin. Bizga unda do'stim bilan yoqimli ishtaha. Sarvar, kel. Street 77. Tez, hamyonbob va mazzali. Sarvar, bolan chaqir. Buni ikkalamiz tugata olmaymiz. Xitoy haqida kimda qanaqa ma'lumot bor? Be? Menda ma'lumotim yo'q. O'zi ma'lumoti shunaqa, biroq Xitoy haqidachi. Xitoy endi davlat? Davlat azim aka? Xitoy devori bor. Aha. Savolni diqqat bilan eshitamiz. Xitoyda shu 3ta variantdan biriga nalog to'lanadi. Ya'ni 3ta variant aytaman, ushlardan biriga Rostan ham xitoyliklar nalog to'lashadi. Birinchi variant tatuirovka uchun. Ikkinchi variant soya uchun, ya'ni teng soya bor-ku. Uchinchi variant одноразовый палочка uchun. Vaqtilik deb o'ylash. Voy, asni ham sen nalog. Qarang, agar logistikni o'ylab qarasa, senga yordam beraman. Qachon mana soya bor-ku bo'lishi mumkin, nimaga bilasanmi? Yashayotdi-yu. Yashayotgan joyi pul to'laydi. Chonsami yashayotgandan keyin soya tushadi yerga. Yerga nima foyda soya? Yo'q, soya prosta anaqa qilyapti bu adashtiryapti bizani. Chego, блядь. Yo'q, men variantlarni prosta aytaman bo'ldi. Soya nimaga? Например, soya bo'lishi uchun nima kerak? Uzun-uzun binolar kerak, to'g'rimi? Xitoyda nima ko'p? Binolar ko'p, uzun-uzun. Palochka kammi? Ha, palochka endi palochka-da. Ha, qo'ymayapsan. 3, 2, 1 javob bering. 2. 2. 2 2 3. Ya'ni Nizam o'ylayaptilar-ki, to'g'ri javob adnarazviy palochka. Yana urdim-a? Ona endi ham bagur. Xitoylar adnarazviy palochkaga nalog to'laydi bo'lasizmi? Yo'q. Yo'q. Silik kelinglar, soya uchun deb o'ylayapsizlar. Ya'ni tushadigan soya. Ha, voy, tupoylik qildim-u. Xitoyliklarda tatuirovka kam-u. Ha, kam tatuirovkaliklari. Unda do'stlar, biza kim to'g'ri javob berganini hozir bilib olamiz. 3 2 1 ketdi. Ey, urib, sen urib qo'ya qolasan demsan. Yashasin ona yurtim. Bey, eshitasizmi, eshitib oling. Chal chal. Endi chunkicha Xitoyda men ko'rganman-da, mamma sumkasidan olardi-da anonisini taxta. U boshqacha edi, короче. 5 hisob qo'ysang qo'yarsan. Boshqacha qanaqa u taxta? Yo'q, одноразовый, одноразовый oddiy bo'ladi. Yo'q, taxta degan naqsh bo'ladi, qororoq qarang-da, takoyroq bo'ladi. Xullas, bizda hisob bo'yicha 2 1 1. Samandar to'g'ri javob berdilar. Rostan ham Xitoyda. Aynan mana shu одноразовый palochka uchun, ovqatidagi одноразовый palochka uchun do'konlarda sotuvda nalog to'lanadi. Zo'r ko'rsatuv bo'ladimi deyman ha u yog'i. Hurmatli Azimchik Shohruz Nizamo. Keyingi savolga tayyormisizlar? Da. Bizda unda 4-chi savol. Ta-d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 a. Shu muzgani kim aytgan? Skulptura deganda nimani tushunasizlar? Skulptura. Skulptura. Skulpturami yo? Skulptura. Skulptura, skulptura. Mana, tushunmaganlar uchun ko'rsataman. Bilaman, bilaman skulpturani da. Xo'p. Mana shunaqa narsalar skulptura deyiladi, skulptura emas. E, bitturaman hozir gap qilasiz. Bitturami? Tokmi? Shu rasmni ko'rayotgan skulpturalar 2010 yil auksionda sotilgan. Savol, nech pulga sotilgan? Voy, bu 2010 yil. Qaysi qalamda chizilgan bu? Qaysi mahalla? Variantlarni eshitinglar, e'tiborli bo'linglar variantlarga. Birinchi variant 78.6 million dollar. Ya'ni 78,6 million dollar. Ikkinchi variant 120,6 million dollar.
Üçüncü variant. Bruce Thor, 3 milyon dolar. Yani Bruce Thor bütün 3 milyon dolar. Vaktiyle gitti o ilişki. Yani bir dakika var. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? Birinci variant. Akrunglat qilib aytaman. 79 milyon dolar. İkinci variant. 121 milyon dolar. Üçüncü variant. 105 milyon dolar. Vaqtli ketdi o'ylashgan. Hurmatli bilimdonlar. Endi 120 million. Hozir bu yerda aniq javob bilmaymiz. Tavakkal. Tavakkal. Kelinglar hammasi bittadan. Uch xil variant tanlaymiz-da voy. Men uch. Ya Donetsk'dan ham qo'yib olsam. Yo, men 3 tanladim. Ha, 2 tanladim. Donetsk'ga men qo'yib. 2 o'ynanglar, men 3 tanladim. 2 manda bo'lsam. 2 manda. La ti krisa. Ey, ey, vada ga vaqt bo'lsa. Vada ga vaqt bo'lsa. Bo'lmasa dozni ko'rib qo'yinglar. O'ylaymiz. Mana keyin dozni ko'taradim deb. 3, 2, 1. Javoblarni aytinglar. 2, 3. Aha. Значит, sizlar 121 million dollarga sotilgan deb o'ylayapsizlar. Da. Mashhur klub turani. Конечно. 79 million dollar emas. Kim sotib olgan bo'lsa ham omma inson ekan lekin. Xo'p, unda hozir kim to'g'ri va kim noto'g'ri javob bergan bilib olamiz. Qayajog'im bo'lsa-da, qayajog'. Qana. Voy, menga ketyapti-yu, sekin. Onajonim, siqilmang, faqat duo qiling. Onajon namoz o'qing, meni ham uyg'oting. Onajon. Ayay! Onajonim, mehrim. Men to'g'ri javob topdim, xudo xolasa. Yo, nasib inshaalloh. To'g'ri javob topding. Yo'q, men bilgandim prosta. Anshaqa sabr. Va bo'g'u. Yetib oldingiz. Xullas, tabriklayman. Hamkorligimiz oxirigacha bo'lsin. Demak, bizda ballar bo'yicha 1 2 2. Samayet olish kerak. Bo'lib aytamiz. Bizda unda keyingi savol. Tayyormisiz, hurmatli bilimdonlar? Da. Albatta. Savolni diqqatli bilan eshitinglar. 1913-yilgacha mana shu 3 ta variantdan birini AQShda pochtadan yuborish mumkin bo'lgan. 1913-yilgacha. Undan keyin bu narsa zapret qo'yilgan. Xo'p, variantlarni eshitamiz, hurmatli bilimdonlar. Birinchi variant yosh bolalarni. Ikkinchi variant qurollarni. Uchinchi variant narkotik moddalarni. Yilgacha yosh bolalarni. O'zim hayot bilan kelib chiqib ketsam, o'ylashlar mumkin. Misol uchun yosh bolalarni yuborish narkotik. O'zingiz bilan o'zingiz javob beringda, o'zingiz javob bering. O'shani yutasiz. Men sizga qarashmayapman, haqiqat turing xolasiz. Ana, yaxshi hozir. Men o'ylasam bo'lsa-da, chunki yosh bola bo'lishi mumkin. O'z senga gapiraman, hatto o'zim gaplashsam bo'lar ekan-da. Savoz nima deb o'ylaysiz? 1. Azimchik. 3. 3, 2 bir javoblar hamma ko'rsin. 3, 1. Demak, o'ylaysizlarki, 1913-yilgacha AQShdagilar o'zini farzandlarini pochtadan yuborgan deb o'ylaysizlarmi? Mumkin-da, nima? Tasavvur farzandingizni pochtaga tiqib olsa yuboryapsiz. Endi pochtaga tiqmaysiz? U farzandlar uchun alohida pochta bo'ladi-da, u narsa. O'tir qizim. Kim noto'g'ri javob berganini bilib olamiz. Mana kam mana noto'g'ri. To'g'ri javob berdinglar. Yeah. Amerikada yeah. Rostan ham 1913-yilgacha yosh bolani pochtadan yuborish mumkin bo'lgan, undan keyin bu narsa zapret qilib qo'yilgan. Ballar bo'yicha 2 3 2. Yutaman deb o'ylasam endi. Endi bilmadim. Keyingi savol uchun men bir narsani bilib olishim kerak. Kino bo'yicha kim oralida eng zo'ri? Men bu davlat kinolari bo'yicha, butun jahon kinolari bo'yicha. Mana Titanikda olgan inson kadrlarni qo'yish, Vaynoga ham bo'lganmiz bir marta. Bo'lganmiz. Yo'q, men seriozli, men gapira olay. Kino umuman ko'ra olmayman. Men yamdan uxlayman sirozi. Kino uxlashni ko'rishim mumkin, lekin ko'ra olmayman sirozi. Samani fikri umuman qiziq emas, biz bo'lsa savolni o'qiymiz. Kinoni ko'rish uchun tushmaysiz, deysiz? Bittoyiz. Eng katta va eng ko'p kassavizsiz bor yig'gan kino. Kassavizsiz bo'lmaligini bilasizmi? Da. Soqqa topgan kino. Soqqa topgan kino. Tarixdagi eng kattasi va eng ko'pi. Birinchi variant. Avatar filmini birinchi soni, ya'ni birinchi qismi. Ikkinchi variant. Titanik. Uchinchi variant Mistitili filmini finali. Mistitili.
Vaqtingizlar. Bir. Avatar. Bir. Demek, hammalar variantlar birdaniga bir. Ya'ni avatarning birinchi qismi. Ey, to'xtab turing, bitta narsani tashkil qiling. Shu vaqtgacha bo'lgan, shu vaqtgacha. Shu vaqtgacha. Shu vaqtgacha. Hozirgi kungacha eng ko'p kasb sport yig'gan, haligacha birinchi o'rinda turadigan. Mana bir qoldi bab. Kasb sport bo'lsa. Avatar. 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 Endi mana eshitib aytayotdi-da, bolalar. Endi men kinoni o'qiganman, aktyor bo'lganman paytida, teatrlarda chiqqanman. Aktyor bo'lganmisan sen? Ha. Impro kimi qoldi? Unda hurmatli Azimchik, Shohruz va Nizamo. Ursa uribdi, mayli. Kuch birlikda. To'kuradi. Shuni turamiz. Ketdi. Bo'lmadi. Kimni to'kurmaydi? Xotiramanglar, chunki to'g'ri javob berdinglar. Mani eshitib, bolalar o'zi variant qo'yibdi-da. Kelinglar, bo'lmasa men aytgan variantni aytmanglar. O'shaning uchun sizlarga to'g'risida qoling. Nima deymisan o'zing? Men birinchi avatar dedim, sen keyin buni qilding-da, buni. Xitoy yana qasdi. Buni qilding. Buni qilding. Hello. It's me. Oldingda keyin sana bir qildim. Naqa mashkali qilma. Rahmat. Slava bogu. Hurmatli do'stlar, aka-ukalar va bizni ko'rayotgan barcha bizni kuzatuvchilarimiz. Hozir bizda hayot va mamot savoli. Hayajonli daqiqalar. Hayajonli daqiqalar. Wake up to reality. Chunki ballar bo'yicha 3, Shohruzda 4, Azmakada 3. 5 ta ballni kim birinchi bo'lib yig'adigan bo'lsa, o'yinimiz shu yerda o'zida tugaydi. To'xtab turinglar. Azim, anu taklifingizni mashdi etib qo'ya qolsang. Ha, hozir ikkalamiz kelishamiz-da. Kelishgan holda. Ha, bir xil javob beramiz. Bir xil javob beramiz. Teng bo'ladi. Comeback qilib mani yutmoqchilar xullas, to'g'rimi ikkalinglar? Yo, endi omad keladi. Endi yutmoqchisizlar, ikkita toshkentlik bo'lib turib, bitta samarqandlik ko'ra olmayapsizlar, to'g'rimi? Samarqandlik boy bo'ladi, lekin. Endi gap boylik demas, deb o'tdi. Uchlamiz to'r bo'lsa, o'yin qiziq bo'ladi. Voy, yutqizib qo'ysan-chi? U endi omad keladi. Hozir yutib qo'ying, bo'ldi, shu bilan tugatamiz. Savolni eshitamiz. Bizga kelish bo'ldi. Mana shu bino. Nesuammi? Xitoyda joylashgan. Xitoyda. Mana shu bino necha kun ichida qurilgan deb o'ylaysiz? Kun? Necha kun ichida? Ha, yillar kunga. Kun. Xitoyda. Xitoylar tez qurishadi, bilasiz. Mana yaqinda qurildi-ya bu. Mayli. 2015-yil qurilgan. Xitoyda. 2015-yil. Ha. Variantlarni eshitamiz. Birinchi variant 14 kun, ikkinchi variant 19 kun, uchinchi variant 17 kun. O'ylashinglar mumkin. Xolasilar variantlarni bitta takrorlayman sizlar uchun. Chunki bu hayot mamot savoli. Birinchi variant 14 kun, ikkinchi variant 19 kun, uchinchi variant 17 kun. 1-2 javobinglar. 2. 2. Ha. 3. 2 qilib ko'raymizmi? 3 qilib ko'ringlar. Mana da ketdi, 3. 3. 17 kun. 2. 17 kun, 3. Prosta ikkinchi variantni sal boshqaroq aytdi-da bu, Komol. Men o'shanga qarab bilaman, tebaqa turman, ovozni eshitolmadim-da buni. Yo, yo, anaqa-da. 2 yo 3-da. Mayli, YouTube'da bir turamiz, bo'lib olamiz. Bo'ldi, mayli. Значит, nechinchi taladingiz? 3. Siz, demak, 17 kuni qurilganda bo'ylayapsiz. Da. Siz nechinchi taladingiz? Siz, demak, ikkinchi variant taladingiz, 19 kun. Siz 17 kun, uchinchi variant. Aha. Mani uradi. Xato qildik. Yoki-da hozirda o'yin davom etadi. Yo'kida shu yerni o'zida o'yin tugaydi. Buni hozir biz hammamiz birgalikda bilib olamiz. Ursa urib qo'ya qolgin, endi na qiynamasdan, ey. Ah! Shohruz, tabriklayman. Masani yaxshi ko'raman, bilasiz-da. Bu bir nosning kayfidek kayf. Azim, mas ketdim. Mana Komolni. Babi yutar ekan u, babi yutar ekan. Payzilar, o'lib qolsang ham ayga chiqki. Sizlar sal kuchliroq o'ynaysizlar deb o'yladim, aslida. Men ovozni eshitdim-da, mana shunaqa qobiliyatim bor. To'g'ri javob bilaman, o'qib berganda. Men vohliroq kelmadim mana shu narsada. Keldi, aytdim sizga, azim bundoq qilmayman, kikki deyapman. Yo'q. Mana shu raundni boshqadan o'ynab qo'yamiz, keling. Assalom. Demak, Orelardan Shohruz eng aqllisi. Finalga chiqqaningiz bilan tabriklayman. Rahmat. Endi yoshlar yo'l berishdi. Bittasini aytmoqchiman.
ko'pchilik ham o'ylashi mumkin, bular rolini beryapti, umidi o'zi deb o'ylashi mumkin-da. Kameradan ko'rsatib beradimi urgan joylarini? Ko'rinadimi? Qaysi biriga men hamga yaqin kelaman? Normalmi? Qizarib ketibdi-ku. Ko'rasizlar? Xamelaga o'zlarini qimmatli. Oy voy voy. Voy! Qanaqali? Qimmat. Qimmat. Bu nech pul? Bu nech pul? Qimmatli. Yo, bu nech pul? 100 ming. Voy, namuncha qimmat. Hello. It's me. Endi charchaydi bu ham. Bu ham odam. Bu ham yashasin. Xamelaga o'zlarini qimmatli vaqtini ayamasa kelganingizga kattakon rahmat. Xudo xolasa endi do'stlar, finalda ko'rishguncha o'ylaymizki, bugungi ko'rsatuvimiz sizlarga yoqdi. Tez kunda ko'rishguncha.